Jonim. Nima olib kelding? Suv olib keldingmi? Kel, anaqa o'tirsa. Ket. Kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Ya bismillah. Voy, mani jentlmen o'g'lim. To'pay. Bichalarga nima bo'yapti? Oh, yuragim mani. Tilloshim bolam. Sanab ko'raymi? Rahmat, men sanamasam ham bilaman, juda ko'p. Bitta cho'qli. Oy, jonimni ichi. Oy, mani yuragim, mani kiriyim, mani tilloshim, mani bo'bo'shim. O'tirib menga gul beradi bu bola. Har doim. Ertalab ham, kechqurun ham. Sanab ko'ringchi. Rahmat katta o'g'lim. Kattakon rahmat. Boringizga shukr. Xo'pmi? Allohimga rahmat sizdek bolani berganiga. Hop. 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Oho, qayerdan terding bularni? Ha? Uyingizdanmi? 15 15 16 17 18 aha 19. Gul qolmabdi-da holda. 20 21 22 23 ana qaranglar 24 25 26 27 28 29. Ayta tushib ketdi bittasi. Tushib ketmadimi bitta? 30 tami deb o'ylabman. A, bo'ldi, qo'yaver endi. Ma, tur. Bu katta bo'lsang xotiningga ham olib kelasanmi gullar? Ha. Ko'p olib kelasan, a? Buni ichidami? Katta rahmat senga o'g'lim.